assalomu alaykum o'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing xabaringiz bor 26 noyabr tongida aqshning las vegas shahridagi michel ultra arenada katta professional boks oqchomi bo'lib o'tgandi uning doirasida ham hamyurtimiz chohjahon ergashev ibf yo'nalish chempioni puerto rikolik sabriel Matiasga qarshi ringga ko'tarilgan va jarohat sabab jangni yakuniga yetkaza olmagandi shohjahon mana shu chempionlik jangi uchun 17 kg kilogramm vazn tashlashga to'g'ri kelgandi jangdan keyin ergashev shu yil aprel oyida noma'lum kimsalar oyog'iga pichoq tiqib ketishgani va aynan shu jarohat chempionlik bahsida pand berganini aytgandi yanada kuchli bo'lib qaytishini aytgan charim qo'lqop ustamiz instagram sahifasi orqali o'z o'quvchilariga murojaat qildi ergashev kuzatuvchilardan Mattiasga qarshi revansh jangi haqida so'ragan so'rovnomada ovoz berganlarning 91% bir foizi revansh jangi o'tkazilishi kerak degan qolgan 9% esa revanshga hojat yo'q degan ma'noda qarshi tugmani bosishgan ma'lumot uchun 31 yoshli ergashev ketma ket 23 g'alabadan so'ng faoliyatdagi ilk mag'lubiyatni qabul qilib olgandi Mattiasda ham bitta mag'lubiyat bor ibf chempioni ergashevga qarshi janggacha 19 ta g'alabaga ega edi ikki vazn toifasida ufc sobiq chempioni irlandiyalik aralash yakka kurash ustasi konor makgregor to'rtinchi bor farzandli bo'ldi bu haqda Conor ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali xabar bergan bizda bola bolakay dunyoga keldi chaqaloq va uning onasida hammasi ajoyib deb yozgan Conor. sentyabr oyida saudiya arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahrida o'tkazilgan jahon chempionatida 109 kg vazn toifasida ikkita oltin medalni qo'lga kiritgan hamyurtimiz akbar jo'rayev taqdirlandi Ar-Riyoddagi mundalda dast ko'tarish va ikki kurash yakuniga ko'ra oltin medalni qo'lga kiritgan jo'rayev o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan chevrolet Gentra avtomobili bilan taqdirlandi mukofotni topshirish jarayonida o'zbekiston respublikasi yoshlar siyosati va sport vaziri o'rinbosari mamlakat og'ir atletika federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari shahrullo mahmudov ham ishtirok etdi amerika qo'shma shtatlarining shimoliy karolina shtatida suzish bo'yicha toyota us open musobaqasi o'tkazilmoqda musobaqada asl rossiyalik suzuvchi ilya sibirsev o'zbekiston terma jamoasi a'zosi sifatida ishtirok etdi ahamiyatlisi sportchi sakkiz metr masofaga erkin usulda suzish bahslarida 7:54 daqiqa natija qayd etib shohsipaning 3 pog'onasidan joy oldi va bronza medalini qo'lga kiritdi mazkur dasturda oltin medal aqsh vakili Charlie Clarkga nasib etgani bo'lsa ayollar o'rtasidagi bahslarda yetti karra olimpiada g'olibi ketti ledegi birinchi bo'lgan ma'lumot uchun 22 yoshli Ilya Sibertsev 2019 yilda rossiya terma jamoasi safida o'smirlar o'rtasidagi yevropa chempionat g'olibi bo'lgan hozirda u aqshda istiqomat qiladi va mashg'ulot olib boradi tailandlik paralimpiyachi suzuvchi Chaturong suksuk to'y paytida o'z kelini va yana uch kishini otib o'ldirdi bbc xabar berishicha yigirma to'qqiz yoshli sportchi voqea sodir bo'lishidan biroz oldin marosimni qattiq mast holatda tark etgan keyin u qurol bilan qaytib kelib o'z joniga qasd qilishdan oldin kelin uning onasi singlisi hamda mehmonlardan birini o'ldirgan biroq buning sababi noma'lumligicha qolmoqda suksuk sobiq -suk, harbiy xizmatchi qayd etilishicha u o'tgan yili qonuniy yo'l bilan qurol va o'q ok sotib olgan tailand oavlari to'y chog'ida er xotin janjallashgani haqida xabar berdi shuningdek chaturong 44 to'rt yoshli kelini bilan yosh farqi tufayli o'zini yaxshi his qilmagani xabar qilingan chaturong yengil piyodalar bo'linmasida harbiy xizmat oyog'ini yo'qotgan 2022 yilda u indoneziyadagi osian Paralimpiadasida kumush medal sohibiga aylangan kurash terma jamoamiz toshkentda tantanali kutib olindi 14 jahon chempionatida 7 ta oltin 1 ta kumush 1 ta bronza medalini qo'lga kiritib umumjamoa hisobida 1 o'rinni egallagan terma jamoamiz toshkentda tantanali kutib olindi tadbirda yoshlar siyosati va sport vazirligi mudofaa vazirligi mutasaddilari oav xodimlari va sportchilarning yaqinlari ishtirok etdi dana White aqsh va rossiya yoshlarini taqqosladi habibning jamoasi dog'istondan kelib aqshni egallab olishi mumkin chunki bizning avlodimiz qo'rqoq ahmoqlardan iborat ular o'zlarini ayollar kabi tutishadi ha aynan shunday agar siz boshqa mamlakat yoshlari bilan taqqoslab ko'rsangiz buni seza olasiz rossiyadan kelayotganlarga qarang ular boshqacha tug'ilishgan boshqacha tarbiya ko'rishgan ularda umuman boshqa mentalitet bizning erkaklar kundan kunga ayollashib bormoqda deydi dana white ostinda ufc fight night ikki yuz o'ttiz uch musobaqasi o'tkazildi musobaqaning markaziy jangida arman sarukyan benil dariusni muddatdan oldin mag'lub etdi shuningdek jalin tyorner ham bobbi grin ustidan g'alabaga erishdi işte. Davinson Figueiredo esa o'zi uchun yangi bo'lgan vazndagi ilk jangidayoq tajribali raqib rob Fontni taslim etdi bonus sohiblari kechaning eng yaxshi jangi rodolfo belatto va igor potereyaga nasib etdi kechaning eng yaxshi chiqishi arman sarukyan jalin Turner, Sean Brady, Dustin bredi Misha Tate, Cody Brandage, Drakker kloze va jared gudenga nasib qildi sirdaryo viloyati guliston shahridagi yoshlar markazida xitoyning hanjo shahrida o'tkazilgan 19 osiyo hamda 4 para osiyo o'yinlari g'olib va sovrindorlarini taqdirlash marosimi o'tkazildi tadbirda viloyat hokimi akmaljon mahmudaliyev ishtirok etib sportchilarni osiyo o'yinlarida erishilgan g'alaba bilan qutladi osiyo va para osiyo o'yinlarida faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan sportchilarga quyidagi pul mukofotlari hamda tashakkurnoma esdalik sovg'alari topshirildi oltin medal uchun qirq million so'm kumush medal uchun 30 million so'm bronza medal uchun 25 million so'm shuningdek sportchilarning 13 nafar murabbiylariga ham pul mukofotlari topshirildi ma'lumot uchun 19 yozgi osiyo o'yinlarida sirdaryolik sportchilar 4 -tö ta oltin 5 ta kumush 2 ta bronza jami 11 ta medalni qo'lga -ge kiritgandi viloyat sportchilari 4 para osiyo o'yinlarida 1 ta oltin 2 ta kumush hamda 4 ta -tö bronza jami 7 ta medalga ega chiqishgandi da noyabr oyi uchun mo'ljallangan turnirlari yakunlandi liga o'tgan oyni hisob qilgan holda oyning eng yaxshi janglarini e'lon qildi unga ko'ra quyidagi ikkita jang o'tgan oy davomida o'tkazilgan eng yaxshi jang deb topildi 5 noyabr ufc Fight fightnight nikolas dalbi garbiel bonfim jangda Dalby ikkinchi raundda texnik nokaut bilan g'alaba qozongandi 12 noyabr ufc 295 yuz to'qson besh nazim sadixov vyacheslav barshyov jang durang bilan yakunlangan rafael nadal 2024 yilda turga qaytadi bir yillik tanaffusdan keyin qaytish uchun mos vaqtni topdim va kelasi mavsumning ilk haftasida brisbendagi turnirda ishtirok etishimni ma'lum qilmoqchiman deydi ispaniyalik tennischi eslatib o'tamiz nadal Australian open 2023-da jarohat olib mavsumning qolgan qismini o'tkazib yuborgandi brisbe turnir o'ttiz birinchi dekabrdan 7 yanvarga qadar davom etadi atp mavsum yakunlariga ko'ra eng yaxshi bo'lish uchun nomzodlarni e'lon qildi yil o'sishi yannik sinner ben shelton kristofer yubenks mateo arnaldi yil yangiligi artur fis flavio kobolli lyuka van ash dominik shtriker aleks mikelsen yil qaytishi aleksandr zverov gayel monfis yan lenard shtruf dominik kepe yil murabbiyi darren keyxil va simione ivanotsi yanik siner murabbiyi goren Novak Djokovic murabbiyi Juan Carlos ferrero Carlos Alcaraz murabbiyi Craig Boynton, Hubert gurkach murabbiyi halol o'yin uchun stefan edberg sovrini Carlos Alcaraz, grigor Dimitrov, Hubert hurkach yanik sinner